Milliy qadriyatlarimiz timsoli, jasorat va mardlik maktabi sanalgan kurash sportini yanada ommalashtirish, yoshlarni sog'lom turmush tarziga keng jalb etish maqsadida mamlakatimiz bo'ylab turli musobaqalar tashkil etilmoqda. Ana shunday bellashuvlardan biri Piskent tumanida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazilgan tuman prokurori kubogi musobaqasi bo'ldi. Piskent tumanida kurash sport turi bo'yicha o'tkazib kelinayotgan 5 tashabbus olimpiadasi doirasidagi musobaqalarning bu yilgi bahslari ham yuqori darajada uyushtirildi. Musobaqalar oldidan platformadan o'tgan 2131 nafar havaskor sportchilarning 1893 nafari dastlabki mahalla bosqichlarida faol ishtirok etdilar. Ushbu bellashuvlardan saralanib kelgan 100 nafardan ziyod havaskor atletlar Piskent tuman prokuror kubogi bahslarida ishtirok etishdi. Erkaklar 66, 73, 81 plus 90 kg vazn toifalarida, ayollar esa 57, 70, 81 kg vazn toifasida bahslarga kirishdilar. Har bir vazn toifasida o'tgan bellashuvlar qizg'in va qiziqarli bahslar ostida davom etdi. 57 kg vazn toifasida prokuror kubogida hamda 5 tashabbus musobaqasida kurashib, faxriy birinchi o'rin oldim. Mening maqsadim viloyat bosqichida ham birinchi o'rin olib, respublikada ham birinchi o'rin oldim. Shunday qilib, o'z vazn toifasida raqiblariga imkoniyat qoldirmagan Shohrux Shirinov, Hofuz Rustamov, Sultonbekov, Ziyoda Qudratova, Sarvinoz Otabekova, Humoyun Sotvoldiyevlar g'oliblik shohsupaga ko'tarilishdi. Piskent tuman prokurorining tashabbusi bilan tumanda sportning kurash turi bo'yicha Piskent tuman prokurori kubogi musobaqasi o'tkazildi. Ushbu musobaqada 100 dan ortiq yoshlar ishtirok etib, o'zlarining sport mahoratlari va g'alabaga bo'lgan intilishlarini namoyon etishdi. Ushbu tadbir yoshlar o'rtasida sog'lom muhitni yaratish va bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishga xizmat qildi. Musobaqa yakunida g'oliblar va ular qatoridan joy olgan eng jajji 4 yoshni endigina qarshi olgan polvonlar Mustafo Mamirjonov hamda Muhammadiso Oblayorovlar ham tuman prokurorining maxsus sovrinlari bilan taqdirlanishdi.